Tabiat oldida insoniyat hamisha ojiz bo'lib kelgan va uning ma'lum bir qoidalariga doimiy ravishda bo'ysunib keladi. Ko'rayotgan suratlaringizning barchasi haqiqiy bo'lib, ular yuqorida aytib o'tgan fikrimizni yaqqol isbotlaydi. Genetik mutatsiyaning buzilishi chaqaloqlarning ma'lum bir kamchilik va nuqsonlar bilan tug'ilishiga olib keladi. İnsoniyat tarixida bunday hollar son jihatdan ko'p emas, ammo ma'lum darajada kuzatilgan. Bunday nuqsonlar bilan tug'ilgan odamlar oramizda bor va hozir sizga 19- va 20-asrda yashagan shunday insonlar haqida ma'lumot beramiz. Ella Harper, yana bir nomi tuya odam. U taxminan 1873 yil Tennessee'da dunyoga kelgan. Uning oyoqlari teskari holda tug'ilganligi va u faqat oyoqlari va qo'llarini birgalikda ishlatgan holda yura olganligi uchun tuya odam nomini olgan. 1886 yil Ella Harper Harrisning besonaqay odamlar sirkida faoliyat olib borgan. Aytishlariga qaraganda u haftasiga $200 maosh olgan. Uning suratlari o'sha paytda ko'plab gazeta va jurnallarda bosilib chiqqan. 1886 yildan keyin esa Ella Harper haqida hech kim hech nima eshitmagan. Taxminlarga ko'ra u ona shahri Tennessee'ga qaytib, maktabda o'qigan va keyinchalik oila ham qurgan. Bu taxmin albatta. Ella Harper 1921 yil 19 dekabrda saraton kasalligi tufayli olamdan ko'z yumgan. Yana bir shunday qizaloq esa Fanny Mills bo'lib, u Milroya, ya'ni limfataz kasalligi bilan tug'ilgan. Shuning uchun ham uning har oyog'ining kattaligi eniga 17 dyum yoki 43 santimetrni tashkil etgan. Afsuski, yozma manbalarda u haqda ma'lumot juda kam. Morris Tillet, yana bir nomi Fransuz farishtasi. Morris Rossiyada, aniqrog'i Uralda Fransuz oilasida tavallud topgan. Onasi o'qituvchi, otasi esa temir yo'l muhandisi bo'lgan. Otasidan erta ayrilgan Morrisning oilasi 1917 yil Rossiyadagi fuqarolar urushi davrida Fransiyaga ko'chib o'tishadi. Morris 19 yoshligida gipofizning shishib borishi, ya'ni akromegaliya xastaligiga uchraydi. Shuning uchun bo'lsa kerak, uning bo'yi 170 cm bo'lganda vazni 122 kg'ni tashkil etgan. Morris o'z davrida sport, xususan boks bilan shug'ullangan va buning samarasi o'laroq u boks bo'yicha 2 karra chempion bo'lgan. Morris Tillet 1940 yillarda kino yulduzi darajasiga ko'tarilgan. 1954 yil 4 sentyabrda uning eng yaqin do'sti Karl Pagello saraton kasalligi bilan vafot etadi. Aynan shu kuni Morris Tilletning yuragi xuruj qilib, bu yorug' olamni tark etadi. Frank Lentini 1889 yil 18 may kuni Italiyada tug'ilgan. U tug'ilganda hamma kabi 2 emas, balki 3 oyoq bilan tug'ilgan. Shu sababli uning ota-onasi nogironlar uyiga topshirgan. U yoshligida o'zini 3-chi oyog'ini yomon ko'rgan, ammo vaqt o'tishi bilan ko'nikkan. Voyaga yetgan Frank umrining oxirigacha sirkda faoliyat olib borgan. Tarixiy ma'lumotlarga tayanib shuni aytish mumkinki, oramizdagi g'alati odamlar deya aytayotganimiz biz kabi hamma singari insonlardir.